Assalomu alaykum azizlar. Bayramingiz muborak bo'lsin. BBC barnomasida bugun men Gulsevar Zamon. Pandemiya manzarasida o'tayotgan 2-hayit Afg'oniston Eid al-Adha'ni nishonlamoqda. Onalarimiz, xonlarimiz namoz o'qidilar. Ko'p xush bo'ldim. Makka mukarramada muqaddas haj amallari pandemiya cheklovlari manzarasida ado etilmoqda. Ziyoratchilar soni ham bu yil keskin kamaygan. Pokistonda COVID-19 ga qarshi kurash jabhasidan shifokor kundaligi. Dunyo musulmonlari qatorida Afg'oniston mardumi ham Qurbon hayitini nishonlamoqda. Virus yuqtirish xavfi borasidagi ogohlantirishlarga qaramay hayit namozlari ko'p joylarda jamoat bo'lib o'qilgan. Sog'liqni saqlash rasmiylari imkon qadar virusdan himoyalanish va bayramni oila davrasida nishonlashni tavsiya qilishgandi. Ertalabki hayit namozlarida ishtirok etgan afg'onistonliklar o'z tilaklari bilan. Onalarimiz, xonlarimiz tadodi taqriban 100 nafar bo'lgan shirkat qilib edilar. Namoz o'qidilar. Ko'p xush bo'ldim. Vaqt masjidda bir tarafiga o'qidilar, ammo xonlarimizning tilagi davlatimizdan shudiki, aloyda bir masjid otlariga qurshalsa va hamchunon toratxona hamma imkoniyati bilan ayollarga bayat bo'lgan bu masjidni bir tarafidan bayat bo'lsa-ki, hamma xonlarimiz bu masjidda idgoga namoz juma, namoz edi Saidi Fatr, namoz edi Azhona kelib shurga inog'alarimiz, otalarimiz yoniga ham bular bayat namozlarini o'qisalar tilaklari shudir. Xudojon bundan izaparoq qilsin, maqsad oromchilik bo'lsin, biz juvonlikda juvonlarni umrini tilaymiz. Har yil kelamiz, 10 yil bo'ladi kelaman, o'sha joyga intoriya bo'ldim, bor edim, hali ham borman. U vaqtdan bu vaqt ko'p oromchilik. Tan mushkil yo'qdi, ozod kelamiz, ozod ketamiz, zarjumaga kelamiz, zarjumaga ketamiz. Loyda emas masjid, maqsad bunda torati joyi yo'q, masjid girtakana tor. Ana shu gaplar mushkullar bo'ldi. Meni ismim Muhammad Afzal aloqador, o'zim Almora Faryoddanman. Bir o'z ko'p ro'zi xo'shli, ro'zi oromli, ro'zi avval edi Qurbon. Mana shu masjidda Abu Hanifaga bir o'z namoz o'qidik. Namozda Qurbonda ko'p oromli bilan, oshiqlarli bilan janob Mavlosi Muborak o'kishi ham darmavurda sul. Masalaha bayni ikki tarafdan ko'p foyish qildiki, bayt masalaha Afg'onistonga nima Makka mukarramada esa 10 mingga yaqin saudiylik muqaddas haj amallarini ado etmoqda. Saudiya Arabistoniga haj ziyorati uchun odatda dunyoning turli burchaklaridan 2 milliondan ortiq musulmon safar qilib kelgan. Bu yilgi pandemiya tufayli faqat saudiy vatandoshlariga haj qilish izni berilgan. Hamkasbim Ibrat Safo tushuntiradi. Bu yil Saudiya Arabistoniga millionlab musulmonlar oqib borishmaydi va yo Ka'baning atrofida aylanishmaydi. COVID-19 haj ziyoratiga ham ta'sir qilmay qolmadi. Ha, Saudiya Arabiston o'zining juda cheklangan sondagi vatandoshlariga hajni ado etishga izin bergan. Bunda gap mingdan bir necha minggacha bo'lgan odamlar haqida ketyapti. Joriy yilgi haj ziyorati avvalgilarga o'xshamasligi aniq. Ziyoratchilar ham, tashkilotchilar ham doimiy ravishda niqobda bo'lishadi. Namoz paytida ham oralaridagi masofani saqlashlari shart. Hajning asosiy amallaridan biri ham o'zgaradi. Bu shaytonga tosh otish. Joriy yil otiladigan toshlar dezinfeksiya qilinadi, ya'ni tozalanadi va bu amalni qilish uchun bir vaqtda 50 nafardan ortiq odamga izin berilmaydi. Shuningdek, har bir muqaddas joyga kirish uchun nazorat nuqtalari o'rnatiladi. Turar manzillar va to'planish joylarida ziyoratchilarning haroratlari o'lchab turiladi.
Ha, ko'pchilik bu yil ziyoratchilarning omadlari kelgan. Ular haj amallarini odatdagi talo to'plarsiz huzur halovatda qilishadi deb o'ylashishi mumkin. Ammo ularga izin berilmagan amallar ham bor. Masalan, Ka'bani o'pish yoki uni qo'li bilan ushlashga urinish taqiqlanadi. Va har bir ziyoratchi o'zining joy namozini olib borishi kerak. Virus tarqalishini oldini olish uchun muqaddas masjiddagi gilamlar olib tashlangan. Saudiya Arabiston naftga boy mamlakat. Ammo bu yil millionlab ziyoratchilarning kelmagani mamlakat iqtisodi uchun 12 milliard dollar yo'qotish deganidir. Bu esa so'nggi yillar naft narxlarining tushib ketishi ortidan tang ahvolda qolgan iqtisodga katta zarba bo'lishi tayin. Joriy yil hajga bora olmaganlar orasida afg'onistonliklar ham bor. Maymanalik Sahiy Muhammad ushbu muqaddas ziyoratni 5 yil rejalagani va virus tufayli amalga oshira olmaganini aytadi. Bu marzlikda kasalliklar Afg'onistonga kelib, bizlarni mana bunday karantinlarga nima qilib nimasidan bizlarni ma'rum qildi. Men o'zim onam 70 yoshlariga yetdi. Men ularni bilan 5 yildan beri muntazir edimki, bizda ajga kelsak, xonai xudoni ziyorat qilsak edik. Korona kasalliklar kelib bizlarni orzu armonimizni keyinga yetdi. Bir 5 yil oldin bizda qorakashlik qilib bu orzu armonga yangi bizdagi navbat eshitib berdiki, bizda bor guruh-guruhda Qo'y aeroportga biz yedik ziyoratga va xonai xudoni ziyorat qilib eng ibodatlarimizni o'ziga xudovon qabul qilib bizlarni orzularimizni eshitdi. Pandemiya islomning vojib amallaridan biri qurbonlik qilishga ham qiyinchiliklar tug'dirgan. Afg'onistonda qashshoqlarga qurbonlik go'shti tarqatadigan tashkilotlar bu yil turli mushkulotlarga duch kelayotganlarini aytishadi. Hadaf nomli jamg'armadan Atolla Osimga ko'ra, ular joriy yil faqat 3 viloyatda bu ishni amalga oshira olishlari mumkin. O'tgan qurbon namozlariga bunyodi hadafda rizokorlari qarib 20 viloyatga borib, mardimda uylarni ko'rardi, g'ariblarni, ular bilan gaplardi. G'arib mardim bu barnomadan istifoda qilgich edi, ammo bu qurbon namozga u shaklga emas. Tanho faqat bizlar Lag'mon, Kopiso va Taxor viloyatini barnomaga shomil qilganmiz. Ya'ni mana shu 3 viloyatga bizlar iktifo qildik. Chun tajammu ko'p bo'lmasin dedik. Bu barnoma qismiki shakl va muhtavosidan ma'lum vaqtiki qurbonlik barnomasini bizlar tanzim qilsak, qurbon namoz kun tabanki g'arib oilalar ko'p yig'iladi va sihatlari mumkin xatarga muvojib bo'lsa, uni uchun bizlar barnomani ko'p tavsiya bermadik. Bunyodi hadafning yuzlarcha rizokor javonlari bor. Rizokor shaklga ishlaydi. Xususan bu barnomoyi qurbon, Ramazon bu barnomalarga hamesha ular hozir bo'ladi. Bugun Jamhur Rais Muhammad Ashraf G'ani mardumni hayit bilan tabriklar ekan, tinchlik va sulh masalalariga ham e'tibor qaratgan. Janob G'ani yana 500 nafar Taliban mahbusi ozod qilinishini ma'lum qilgan. Ammo ular Taliban qo'yib yuborishni talab qilayotgan mahbuslar emasligi aytiladi. Jamhur Raisga ko'ra, u aytilayotgan 500 kishini ozod qilish salohiyatiga ega emas. Bunga faqat loya jirga qaror bera oladi. Men ularni ozod etish salohiyatiga ega emasman. Men xalq bilan maslahat o'tkazishim kerak. 400 nafar Taliban mahbusi taqdiri borasida maslahat olib borilishi uchun maslahati lo'yjirgani da'vat etaman. Xalq vakillari bergan maslahatidan so'ng keyin biz bu haqda qaror olamiz. Xudo xohlasa lo'yjirga oz muddatda o'tkaziladi. Londondan BBC'ni tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Brazil jamhur raisining rafiqasi Michel Bolsonaro'da koronavirus topilgan. Ayni shu haftada uning eri karantindan chiqqan va salomatligi yaxshiligi aytilgandi. Bolsonaro xonim 24 soat avval qishloq ayollari haqlari uchun tashkil etilgan tadbirda ko'rinish bergandi.
Filippin Jamhur Raisi Rodrigo Duterte'ga ko'ra, Çin koronavirus vaksini tayyor bo'lsa, bu mamlakatga birinchilardan bo'lib yetkazishini va'da qilgan. Janob Duterte'ning aytishicha, u bepul vaksinni avvaliga kambag'allarga yetkazadi. Filippin COVID tarqalishi bo'yicha Sharqiy Osiyoda Indoneziyadan so'ng 2-chi o'rinda. Pokistonda esa hukumat mulozimlari Hayit bayrami tufayli koronavirusga chalinganlar soni ortishi bilan ogohlantirishgan. O'tgan Ramazon hayiti ortidan virusga chalinganlar ko'paygani kuzatilgandi. O'tgan 2 oy davomida Lahordagi shifokorlardan biri mamlakatning virusga qarshi kurashini video kundaligiga muhrlab kelgan. BBC muxbiri Iskandar Kermani lahasi. Bugun shifoxonada navbatchiman. Ammo borishga kuch topolmayapman. Nima uchunligini bilmayman. Koronavirusga qarshi kurash jabhasi. Shu issiqda mana bu kiyim bosh va niqob meni o'ldiryapti. Zaxiralar esa cheklangan. Ko'rinishcha ojil bo'limda oqim qilingan ko'zoynaklar yo'q. So'nggi 2 oy davomida doktor Amara o'zining kasallikka qarshi kurashini suratga oldi. Bu uning hikoyasi. Men ertalabki ishimga tayyorman. Vaziyat yaxshilanmagani aniq. Aslida ahvol kun sayin yomonlashmoqda. U Lahordagi Mayo kasalxonasida ishlaydi. Ushbu mamlakatdagi eng yirik shifoxonalardan birida qariyb bo'sh o'rin qolmagan. Shifoxona hozir qo'rqinchli filmga o'xshaydi. Vaziyat nazoratdan chiqib ketyapti. Soat 12 ga yaqinlashdi. Bizda ochil bo'limida 5 ta yotoq mavjud, ammo hozir u yerda 9 nafarcha bemor bor. Bistarlar to'la, ammo qolgan 4 bemor nogironlar aravachasida o'tirishibdi. Afsuski, bizda oksigen naychalari yetishmaydi. Shuning uchun biz ushbu ulagichlarni qo'yib, bitta oksigen naychasidan 2 ta kasalga oksigen beramiz. Jun oyi o'rtalarida yangi bemorlar soni kamaya boshladi. Ammo mavjud kasallarga qarash hali ham qiyin. Ko'p odamlar o'lmoqda. Kasallar shu qadar ko'p. Erim doktor Bilal COVID-ni yuqtirgan. Bilaman, u tezda yaxshi bo'ladi. Lekin biz qaynota, qaynonam bilan birga yashaymiz. Bu qo'rqinchli, juda qo'rqinchli. Doktor Amara virusni yuqtirmagani aniqlandi va ishda davom etdi. Biz hali ham har kuni ko'plarning o'layotganini ko'rmoqdamiz. Ammo raqamlar aniq kamaymoqda. Bu bistarlarning barchasi to'la edi. Hozir ular bo'shab qoldi. Bu juda g'alati. Agar COVID hollari haqiqatdan ham kamayayotgan bo'lsa, bu yaxshi xabar. Doktor Amara ehtiyotkor. Shifokorlar kasallarni o'ldirmoqda degan fitna mishmishlar bo'yicha kasalxonalar g'azabnok kishilar tomonidan hujumga tutilgan. Bu holat boshqalarning davolanishdan voz kechishga sabab bo'lgan. Hozir soat ertalabki 6. Yaxshiyamki bizning ojil bo'limda bemor yo'q. Hozir bizni xavotirga solayotgani hayit kunlari. Oldingi haytdan keyin kasalxonalar to'lib ketgandi. Biz COVID hollari yana ko'payishini istamaymiz. Demak, dunyo musulmonlari Qurbon hayitini koronavirus pandemiyasi bois kiritilgan cheklovlar manzarasida nishonlashmoqda. Istanbulda Ayasofiya masjidi tashqarisida o'nlab insonlar niqob taqib namoz qilishgan. Yaqin Sharqda, jumladan Urdunda ham shu manzara kuzatilgan. Janubiy Osiyo davlatlaridan kelgan tasvirlarda ham odamlar sog'liqni saqlash ko'rsatmalariga amal qilishga urinishayotgani ko'rinadi. BBC yangiliklari ana shulardan iborat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Xayr, omon bo'ling.